Assalomu alaykum BBC O'zbek xizmatining muxlislari. Bugun yana jonli efirlarimizda davom etamiz. Moskvadagi studiyada men Sohiba Hayitboyevaman. Bugungi mehmonimiz Shvetsiyadagi Lund universiteti va yana bir qator xorijiy davlatlardagi universitetlarda tadqiqotchilik ishlarini amalga oshirib, yosh bo'lishlariga qaramasdan akademik bo'lishga ham ulgurgan Rustamjon O'rinboyev. Hozir Moskvada safarda ekanlar, shundan foydalanib darrov studiyamizga taklif qildik. Ular butun dunyo bo'yicha o'sha migrantlarni, muhojirlarni vaziyatlari, ahvollari, muammolarini o'rganib borayotganlari uchun taqqoslash uchun ham yaxshi imkoniyat deb o'ylayman. Muhojirlarning hayotini o'zi qanday bir sohaga qiziqib qoldingiz? Rahmat, avvalambor rahmat studiyaga taklif qilganingiz uchun. Savolingiz juda ham qiziq savol. Bu menimcha bu migratsiya hozir juda ham bir dolzarb global masala. Bu faqatgina Rossiyada emas, balki butun dunyoda bir 21 asrda bir eng katta fenomen, eng katta hodisa bu migratsiya hisoblanadi. O'zimni agar nima sababdan qiziqdi deb aytsangiz, o'zim ham hamma qatori o'zbek migrantlarimiz qatori men ham migrant oilasidan chiqqanman. Yaqingacha 2007 yilgacha o'zimni dadam Rossiyada, Moskva, Rossiyaning har xil shaharlarida migrant bo'lib o'zi ham ishlagan. Shu Rossiyada ishlab yurib o'sha yerda meni Toshkentda Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetida meni o'qitgan o'sha yerda. Albatta bu oilamni bir nima deydi bir migratsiya haqidagi hikoyalar haqida eshitib katta bo'lganman. Albatta bu mavzu tanlashim tabiiy edi. Shvetsiyada yana Helsinkida qaysi institutlarda? Hozirgi o'zim haqimda qisqacha sizga xulosa nima? Tomoshabinlarimiz uchun aytib bersam, o'zim Farg'ona viloyatining Oltariq tumanining Poloson qishlog'ida tug'ilganman. 2002 yilda Toshkentga Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetini xalqaro huquq yo'nalishiga o'qishga kirganman. 2007 yilda u yerda 5 yil tahsil olganimdan keyin 2007 yilda Gollandiyani, Niderlandiyani Maastricht universitetini davlat boshqaruvi va siyosat sohasida magistraturasiga grant asosida qabul qilinganman. U yerda 1 yil tahsil oldim. Shundan so'ng 2008 yilda Shvetsiyaning Lund universitetiga doktoranturani davom ettirishga taklif qilishdi. Bu ham o'sha Yevropa ittifoqining grant asosida u yerga qabul qilindim. 2013 yilgacha korrupsiya mavzusida, Markaziy Osiyoda korrupsiya mavzusi bo'yicha ilmiy tadqiqot olib, 2013 yilda huquq sotsiologiyasi yo'nalishida doktorlik dissertatsiyasini himoya qilib, falsafa doktori, ya'ni PhD in Sociology of Law yo'nalishi bo'yicha shu tamomladim. Doktorskiy tamomlaganimdan keyin meni oldimda bir vazifa turardi. Xo'p, mana doktorlikni tamomladim. Endi bu yog'iga nima qilaman? Qaysi mavzuda ishlayman deb o'yladim. Keyin albatta eng muhim masala bu o'zimni kundalik hayotimdan, o'zimni qancha qarindoshlarim, qo'shnilarim, mahalladoshlarim Rossiyada, Moskvada xususan migratsiya bilan migrant sifatida ishlashadi. Ularning muammosini har doim qishloqqa, mahallamizga borganimda albatta doim eshitganman. Men aytdimki, men shunday ilmiy ish qilishim kerakki, bu qilgan ilmiy ishim xalqimizni, oddiy xalqimizni masalalarini, muammolarini kimdir ko'tarib chiqish kerak. Bilaman, buni jurnalistlar, huquq himoyachilari ko'rsatib chiqaryapti, ko'rsatib aytyapti. Lekin Yevropada agar men yashab turgan misol uchun Shvetsiyada, Finlandiyada bu masalani deyarli bilishmaydi. Chunki o'zbek migrantlari haqida xalqaro migratsiya adabiyotini, literaturasini qarasangiz, asosan Polshadan borgan, Hindistondan borgan migrantlarni Yevropadagi misol uchun sarguzashtlari yoki meksikalik migrantlarni Amerikadagi muammolar haqida gaplar, lekin xalqaro miqyosda bir o'zbek migrantlari yoki qirg'iz, tojik migrantlarini qiyinchiliklarini bir xalqaro miqyosda olib chiqilmaydi. Faqatgina bu Ozodlik BBC misol uchun davrasida qoladi, lekin xalqaro darajada bu muammo ko'tarilmayapti. Meni maqsadim shu o'zim migratsiya orqali har xil kitoblar, maqolalar, ilmiy xalqaro konferensiyalarda qandaydir bir ma'ruzalar bilan chiqib, bu masalani bir xalqaro darajada, xalqaro miqyosda qanchalik migrantlarimiz qiyinchilik, misol uchun ular bizni hozirgi 21 asrimizda O'zbekistonni qahramonlari deb bilaman bu migrantlarimiz. Sababi O'zbekistonga qancha valyuta yuboryapti, shuncha qiyinchilik
yoshligiga qaramasdan o'z nima oilasi, vatan uchun xizmat qilyapti. U qahramonlarimiz men uchun bular. Shuning uchun men uchun bitta katta sharaf bu migrantlarimizni muammolarini o'rganish. O'zim hozirgi kunda Shvetsiyaning Lund universitetida huquq sotsiologiyasi kafedrasida ishlayman. Bir paytda o'zida Helsinki universitetini Markaziy Osiyo Rossiyani o'rganuvchi institut bor. O'sha yerda ishlayman. Bir paytda o'zida ikkita institut ishlayman. Shoira Hasanova O'zbekistonga kerak ekansiz deb yozishyapti. Rahmat. O'zbekistonga albatta nima qo'limdan kelgancha vatan uchun xizmat qilyapman. Avvalo men o'ylaymanki, mana shu migratsiya masalasini o'rganishim shu o'zimiz o'zbeklarimiz uchun menimcha albatta bir tadqiqotchi, bir ilmiy jihatdan o'rganayotgan albatta bitta akademik kerak. Menimcha O'zbekistonda o'sha yerda ishlash hissa qo'shish uchun ayniqsa ichida O'zbekiston ichida bo'lish shart emas. Uni tashida turib ham, misol uchun O'zbekistonni rivojlanishga hissa qo'shish mumkin. O'zbekistonda migratsiya bo'yicha yaxshi mutaxassislar bormi? Nima deb o'ylaysiz? Sizga nima? Chunki bu nimada shu paytgacha ozgina yopiqroq demaydi. Mana oxirgi yillarda migratsiyaga e'tibor kuchaytirildi-da. Endi o'sha xalqaro migratsiya tashkiloti ham yaqindan beri O'zbekistonda o'sha rasmiy nima ish faoliyat yuritayapti. Men asosan nima? Ilm fan sohasida haqiqiy ilmiy tadqiqot ishi deb tan olinish uchun ingliz tilida xalqaro tan olingan jurnallarda maqola chiqarishingiz kerak. Afsuski, shu kungacha biror bir o'zbek o'zbekistonlik bir olimni o'zimizdan misol uchun shu sohada yozganini hali bilmayman. Qirg'izistondan, Qozog'istondan nima yosh olimlar bor, lekin O'zbekistonda balki o'zbek tilida, rus tilida mahalliy olimlarimiz qandaydir ilmiy izlanish olib borayotgandir, bundan xabarim yo'q. Lekin ingliz tilida juda ham kam yozilgan migratsiya masalasi. Mana siz hozir o'sha Yevropadagi, Osiyodagi barcha davlatlardagi o'sha nima migrantlarni, muhojirlarni hayotini, muammolarini o'rgangansiz, lekin ilmiy ish uchun asosan Rossiyani tanlabsiz. Nimaga? Nima ta'kidlab o'tganimdek, Rossiya dunyoda agar migrantlarning sonini statistik tomondan hisoblasangiz, Amerikadan keyin ikkinchi o'rinda turadi. 11 million, lekin bu rasmiy statistika bilamiz, norasmiy statistika bo'yicha ekspertlar bilan men intervyular o'tkazdim, unda hatto ayrim ekspertlar 18-20 milliongacha bo'lgan bir taxminni aytyapti. Ayrimlar 16 million deyapti. Bu degani o'z-o'zidan Rossiyani bu katta bir dunyo agar boshqa davlatlar bilan qiyoslab taqqoslasangiz, ikkinchi o'rinda turadi. Bu umuman Rossiya tajribasi, xalqaro tajribada, misol uchun migratsiya literaturasida, adabiyotida Rossiya haqida juda ham kam yozilgan. Bu degani Rossiyadagi o'zbek migrantlari, misol uchun misolida xalqaro migratsiya sohasidagi teoriya, ilmiy nazariyalarga bir o'zgartirish kiritmoqchiman. Sababi ko'pgina migratsiya teoriyalari Yevroqarib davlatlari, ayniqsa Yevropadagi misol uchun Germaniya, Shvetsiya, Gollandiya yoki Kanada, Amerika, Avstraliya shu davlatlarda bir tajribasida migrantlarda hayotiga asoslanib ilmiy nazariyalar ishlab chiqilgan. Lekin meni tanqidim shuki, bu hozirgi ilmiy nazariyalarda ular asosan misol uchun demokratik muhit, qonun ustuvorligi bo'lgan davlatlardagi migrantlarda hayotiga asoslangan bu nazariyalar. Lekin Rossiyada bilamiz, bu nodemokratik davlat, qonun ustuvorligi mavjud emas, inson huquqlari deyarli mavjud emas, fuqarolik jamiyatlari juda ham zaif. Bu degani migrantlarni qonuniy, misol uchun qonunlarga bo'lgan adaptatsiyasi, ularni bu yerdagi shart-sharoitlari, misol uchun Yevropada yaratilgan nazariya bilan buni tushunish qiyin. Mening maqsadim bir shunaqa bir qonun ustuvorligi mavjud bo'lmagan bir korrupsion muhitda qanaqa migrantlar, misol uchun adaptatsiya moslashadi, shu haqda nima nazar yaratmoqchiman. Yaxshi tema, sizga savollar kelishi boshlandi. Jamshid Muslimov yozyapti. Migratsiya mavzusida qanday ilmiy adabiyotlarni tavsiya etasiz? Afsuski, agar ingliz tilini bilsa, ingliz tilida yozilgan adabiyotlarni tavsiya qilaman. Misol uchun Dejanova degan mutaxassis bor, uni ingliz tilida bitta maqola chiqargan, endi maqolasini kichkinaroq o'qisa bo'ladi. Legal production of migrant illegality dedi. Qonun orqali noqonuniylik yaratish degan. Misol uchun qonunlar qancha, migratsiya haqidagi qonunlar qancha ko'p qattiq qiyinlashsa, shuncha ko'p noqonuniy migrant
hosil bo'ladi. Bu degani migratsiyani bu nazoratga olib, uni tartibga solish bu qattiq qonun bilan bo'ladigan narsa emas. Balki u migratsiyani, masalan, uchun migrantlar keladigan davlatdagi muammoni hal qilish birinchi o'rinda, keyin bu yerda migrantlarni ko'proq o'sha nima deydi, ularni nima deydi, huquqiy maqomga ega bo'lishiga yordam berish kerak. Qonunlar qattiq qilish bilan muammo yechilmaydi. Bitta o'zbek migranti bilan bu yerda bir intervyuda so'radim. Oldin qonunlar 2014-yilgacha nisbatan yengil edi. Hozir men juda ham qiyin bo'lib ketdi. Farqi senda nima bo'ldi? Sizni hayotingizda qanaqa farq bo'ldi dedim. Oldin 500 rubl pora berardik militsiyaga, hozir 1000-2000 rubl beryapmiz. Qonunlar qancha ko'p ko'tarilsa, bu migratsiya nazorat qilmayapti, balki poralarni narxini ko'taryapti xolos deb javob berdi. Sizni qo'llab-quvvatlashyapti Dilfuza Xatamova. Malodets, gaplaringizga qo'shilaman. Migrantlarni himoya qilish muammosini ko'tarish kerak xalqaro miqyosda deyishdi. Sizga yana savol tushdi. Oybek Kimsanboyev so'rayapti. Qanaqa qilib O'zbekistondagi ichidagi muammolarni bilmay turib ish olib bormoqchisiz deyishyapti. Rahmat. Biz akademiklar albatta bu tanqidni biz har doim yaxshi qabul qilamiz. Tanqid bu yaxshilik, yaxshilik mevasi. Savol javobim shuki, O'zbekistonga har yili kamida 4 marta boraman. Borganimda ham 2 hafta 1 oy turib, faqat men Rossiyadagi migrantlar intervyu qilmayman. O'zbekistonda zapret olib yoki deport bo'lib borgan migrantlarimiz bilan qishloqlarda yurib migrantlar bilan intervyu qilaman. Kundalik har kun misol uchun ota-onam, qishloqdagi do'stlarim bilan aloqada turaman internet orqali. Bu o'zimni jismim Shvetsiyada bo'lgani bilan doim xayolim, ruhim O'zbekistonda. Bu degani nima, bu muammolarni nima deyotganim juda ham chuqur anglab yetaman. Yana sizga nega O'zbekistonda emas degan hozirgi gapni man davomi sifatida savol tushdi Xatamovadan. Nega shu nima shekilli? Nimaga tadqiqotlaringizni O'zbekistonda qilmayapsiz demoqchilar shekilli? O'zbekistonda ham tadqiqotlar boshladim yaqinda. Mana O'zbekistonda hozir prezident Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan so'ng har xil sohada mana administrativ islohotlar, xalq qabulxonalari ochildi misol uchun. Hozir shuni yevropalik, angliyalik mutaxassislar bilan mana shu islohotlarni qanaqa ketayotganini bir baholash uchun bir ilmiy tadqiqot ishlarini olib boryapmiz. Undan tashqari prokuratura akademiyasi bor. O'shalar shu yerdagi mutaxassislar bilan jinoyatni qanaqa qilib oldini olish, misol uchun korrupsiyaga qanday kurashish haqida ular bilan ham yangi ilmiy loyihalar boshlaganmiz. O'zbekistonda ham albatta ishlayapman, faqatgina Rossiyada emas bu. Anna Klasnikidagi savollar ozgina boshqacharoq. Anna Klasnikidagi muxlislarimizga eslatib o'tmoqchimiz, bugungi suhbatdoshimiz yurist emas, tadqiqotchi, yosh akademik, Yevropadagi bir necha universitetlarning tadqiqotchisi Rustamjon O'rinboyev. Bu Facebookdagilar uchun ham eslatma bo'ldi. Shuning uchun uzr so'raymiz, bu hujjatlar bo'yicha savollaringizga hozir javob berilmaydi, chunki bu yerda mavzu boshqa. Javob Eldorbek, bular bizni savolimizga javob bergilari yo'qqa o'xshaydi deyishyapti. Savolingizga javob bergimiz yo'q emas, bu yerda mutaxassis boshqa. Savolda davom etamiz. Qarang, ko'proq Rossiyada statistika bo'yicha o'sha boya aytib o'tganingizdek 10 milliondan oshiq, 11 million migrant bo'lsa, o'shani eng katta qismi o'zbekistonliklarni tashkil qiladi. Birinchi o'rinda Ukraina tursa, ikkinchisida O'zbekiston, Osiyo bo'yicha birinchi o'rin. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra 2 millionga yaqin. Bu statistika 3 yildan beri shunday lekin oxirgi yillarda. Lekin yaqin o'rtada shunday yana ma'lumot chiqdiki, bu yilning o'zida iyun oyigacha 900 ming odam kelgan. Lekin 900 ming ketgani yo'q hali. Statistika juda ham chalkash. Masalan, mana shunaqangi norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, o'sha ekspertlarning hisoblashicha 4 milliondan oshiq o'zbekistonlik bor Rossiyani hududida. Ularni eng ko'p qiynayotgan muammo nima? Masalan, siz juda ko'p gaplashyapsiz migrantlardan. Juda ko'p migrantlar bilan ularda eng katta muammolardan bittasi shunaqa Rossiyada qattiq qonunlar shunaqa chiqqan, bu real hayotni hisobga olmagan, misol uchun
mana misol uchun patent muammosi, men migrantlar bilan intervyu qilaman, bu yerda eng ko'p masala bir qiyin bo'lib, keyingisi registratsiya qilish, misol uchun qaytdan o'tish. Bitta qilib hujjatlar deylik. Umuman aytganda mana shu hujjatlar. Ikkinchisi bu korrupsion muhit. Bu yerda misol uchun migrantlarga nisbatan bir qanaqadir politsiya ko'p migrantni ko'rganda insonni ko'rmaydi bu yerda. 500 yoki 1000 rublga o'xshagan bir narsani ko'z oldiga keladi. Bu korrupsion muhit, qonun ustuvorligini mavjud emasligi Rossiyada migrantlar uchun. Bu juda katta muammolar keltirib chiqaradi. Men bu masalan o'zim jurnalist sifatida shu sohada yurganim uchun yaxshi bilaman, lekin nima uchun bu savolni sizga berdim? Boshqa davlatlarda qanday? Ularda hujjat bo'yicha muammo yo'qmi demoqchiman. Boshqa davlatlarda hujjat bo'yicha bu Rossiyadagi umumiy olib migratsiya qiyosiy tahlil qilsangiz, Rossiyadagi bo'lib turgan jarayonlar Amerika Qo'shma Shtatlarida 1986 yilda bitta qonun chiqqan. Shu qonundan boshlab turib 2012 yilgacha bo'lgan Amerikadagi migratsiya qonunchiligini qattiq qiyinlashib borishini Rossiyadagi o'sha bir global qanaqadir bitta yo'nalishda Rossiya ham o'sha Amerika bosib o'tib turgan bir yo'lni bosib o'tyapti. Lekin bu yerda prinsipial farq bor. Misol uchun Amerikada, misol uchun Yevropada korrupsiya mavjud emas. Misol uchun qonun ustuvorligi bor. Migrant hujjatlari to'g'rimi? Hujjatlari to'g'ri bo'lgandan keyin undan hech qanaqa bir nima to'lamachilik qilinmaydi, misol uchun. Hujjatlar yaxshi bo'lsa, uni asossiz deportatsiya qilish mumkin emas. Undan tashqari fuqarolik jamiyati, har xil misol uchun jurnalistlar, har xil huquq himoyachilari ular huquqlarini himoya qilish orqali davlatni siyosatiga ta'sir qilish qanaqadir mexanizmi mavjud. Lekin Rossiyada bu narsa yo'q. Qonuniy maqomga ega bo'lsa ham migrantlar, lekin ularning huquqlari buzilishi, ulardan pora talab qilinishi juda ham keng tarqalgan. Shu bu mashhur Rossiyadagi jarayonlar shu bilan farq qiladi menimcha. Sizga yana savol tushdi, Shoira Hasanova, siz qanday qilib bugungi eng dolzarb masalani, korrupsion masala yechimini qanday qilib bartaraf qilish mumkin deyishibdi. Bu masalani qanday qilib hal qilish mumkin deb qisqa qilaylik shu savolni. Bu juda ham qiyin savol, juda ham muhim savol, lekin juda ham qiyin savol. Bitta gap bilan akademiklar, olimlar, misol uchun, men misol uchun menga o'xshagan hamkasblarimiz biz bilamizki, bitta masalaga bitta yechim aytsiz, u yechimdan tashqari o'sha yechimi o'zi 10 xil muammo keltirib chiqaradi. Bu haqiqat, misol uchun muammoni yechish qanchalik kompleksligini bilamiz. Biz akademiklarning vazifamiz o'sha muammolarni sotsiologik jihatdan tahlil qilib, o'sha nima uchun qonunlar chiroyli chiqadi, misol uchun qonunlar chiqqani bilan lekin asl hayotda boshqacha effekt, boshqacha natijaga keltirib chiqaradi. Biz o'shani tadqiqotlar orqali o'sha narsani ko'rsatib beramiz. Lekin qaror qabul qilish bu qonunchilar, siyosatchilar ishi. Biz akademiklar shu yerda biz to'xtaymiz. Chunki shu bilan akademik bilan siyosatchi, qonunchini farqi bo'ladi. Akademik muammolarni sabablarini jamiyatda o'rganib beradi. Uyog'i keyin davlat rahbarlari, siyosatchilar ishi bo'ladi. Shuning uchun hozir men akademik sifatda qandaydir bitta yechim aytmoqchi bo'laman, lekin bu juda ham kompleks muammo. Savollar juda ham ko'payib ketdi. Ulgurmayapman. Markaziy Osiyodan migratsiya jarayonlarini ko'p yoritayotgan professor Sergey Abashin bilan tanishmisiz deb Qanot Odil savol beryapti. Albatta, mana hozir nima telefonimda bor. Bugun Sergey Abashin bilan 2 soat oldin choyxonada o'tirib birga osh yedik. Sergey Abashin bilan bugun birga o'tirgan edik. Bu olim bilan chuqur hamkorlik qilamiz. Doim birga ilmiy ishlarimizni muhokama qilib boramiz. Juda ham mashhur, juda ham kuchli ekspert deb hisoblayman Sergey Abashin, Sergey Nikolayevichni. Yana savol ketdi. O'zbekistonda ichki migratsiya ham katta muammo. Hamkasblaringiz shug'ullanishyaptimi? Bitta hamkasbim bor, u ham o'zbek qiz, ismlari Rano To'rayeva, Germaniyani Max Planck instituti bor, sotsial antropologiya bo'yicha. O'sha yerda o'sha Ranoxon shu ish bilan shug'ullanadi. Xorazmlik migrantlarni Toshkentdagi sarguzashtlari haqida bitta katta kitob chiqargan. Bu masalani ham bitta o'zbek qiz o'rgangan, lekin O'zbekiston ichida yashamaydi, u Germaniyada turmushga chiqqan o'sha yerda. Yana savol tushdi, Bahodirxon Turkistondan, o'zbek muxolifatiga munosabatingiz qanday deyishyapti?
Men akademikman, siyosatchimasman, tadqiqotchiman. Shuning uchun bu siyosatdan o'zimni uzoq tutaman. Chunki akademik siyosatchi bo'lib ketsa, unda hamma narsa aralashib ketadi. Shuning uchun bu haqda nima deydi? Uncha meni tajribam yo'q masala bo'yicha. Yana savol berishyapti. Dilfuza Xatamova, millatchilik emasmi birinchi muammolari? Migrantlarning birinchi muammosi millatchilik emas. Men o'zim ham migrantman, mana Shvetsiyada yashayman. Menimcha bu millatchilik nafaqat bu Rossiyaning muammosi deb o'ylamayman. Bu xalqaro bir global masalada bu Yevropada ham Amerikada ham hamma joyda bir millatchilik bor. Rossiyadagi millatchilikning farqi shuki, ochiqchasiga migrantlarni yuziga millatchilik qilib aytadi. Yevropada ham millatchilik bor, lekin uni yuziga aytmasdan ular ichida saqlaydi o'sha narsani. Misol uchun uyga borganda o'zi oilada muhokama qilishi mumkin yoki saylovlarda o'sha millatchilarga ovoz berishi mumkin, lekin Yevropada bunchalik ochiq darajada millatchilik ko'rsatilmaydi. Menimcha hajmi jihatidan Rossiyadagi bilan Yevropadagi millatchilik farq qilsa kerak. Nastya Petrova, nega turmadagi migrantlarga yordam ko'rsatmaysizlar? Qanchadan qancha migrantlar hech narsadan hech narsa o'tiribdi turmada? Juda ham yaxshi savol. Mana keyingi oydan boshlab angliyalik bitta professor bor. Shu professor bilan hamkorlikda 5 yillik yangi ilmiy loyiha boshladik. Turmada yotgan migrantlarning sharoitlari haqida intervyu qilib shu masala bo'yicha 5 yillik ilmiy loyiha boshlandik. Bu mavzuni mana juda ham yaxshi savol berib, o'rganishni boshlayapmiz. Yaxshi. Juda ham savol ko'p. Boshini ko'ra olmadim, keyin vaqt topib qayta tomosha qilmoqchiman, debdilar Bahodir Hamdovdan. Demak, bu sizga mavzuingiz qiziq bo'ldi. Tak, yana savollar ko'p. Chalkashib ham ketdim. Mayli, yana o'zimni savollarimda davom etamiz. Qolgani har xil savollar, ba'zilari temada yo'q. Akademiklik bu kasbmi deb Baxtiyor Ahmedjanov so'rayapti. Bahor Ahmedjanov. Albatta bu kasb. Meni hammani misol uchun mana kasbi bu quruvchi degan kasb bor. Yevropada shunaqa akademik kasb bor. Ilmiy ish bilan shug'ullanaman. Bir paytda o'zida o'sha Shvetsiya bilan Finlandiyada magistrlarni magistraturada misol uchun leksiyalar o'qiyman. Magistrlik dissertatsiyalariga ilmiy rahbarlik qilaman. Talabalarni imtihon qilaman, misol uchun u yerda. Bu kasbim, kundalik hayotim 24 soat ishlayman. Migratsiya bo'lsa, buni bir muhim bir qismlardan bittasi. Misol uchun 25% dars bersam, 75% ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanaman. Shuning uchun menga xizmat haqqi oylik berishadi. Meni qishlog'imdan 50dan ortiq deport bo'lganlar bor. Nega shular bilan suhbatda bo'lmaysiz, deb Eldorbek Xoliqov so'rayapti. Agar savol jurnalistga bo'lsa, men qishlog'ingizga bormaganman. Agar akademikka bo'lsa, qishlog'ingizni adresini bering. Agar o'sha deport bo'lgan migrantlarimiz men bilan intervyu qilishni xohlasa, adreslaringizni bersangiz, albatta O'zbekistonda borganda ular bilan intervyu qilishni xohlayman. Menga migrantlar kerak intervyu qilgan. Mana migrantlarning hayotini, muammolarini o'rganayapman. Qancha nima bo'lsa, hammasini eshitishga tayyorman. Yana bu Eldorbek Xoliqovniki edi. Yana bir Sher studiya degan bola yozyapti. Rossiyada oylik ish haqini bermaslik juda avjiga olyapti. Buni yuqoridagilar ham ko'rib turib ko'z yumayapti. Rossiyadagi eng katta muammo shu hozir vaqtida berayotgan firmalar hammasi chet ellik odamlarniki, ruslarning firmalari ish haqini bermaslikka o'tishyapti. Ularga qonun yo'q. Bu adolatsizliklardan o'sha nolishyapti shekilli. Bu juda katta adolatsizlik. Migrantlar bilan intervyu qilganimda juda ko'p migrantlar bu muammo haqida gapiryapti. Hatto o'rtada bir shartnoma tuzilsa ham migrantlar bu muammoni nima ololmayapti. Sababi bu yerda bir hamma nima deydi, o'zbek tilida bir maqolimiz bor, baliq boshidan sasiydi. Bu muammolar asli bir Rossiyadagi eng yuqori davlatdagi nima vazirliklarga borib taqaladi. Bu migrantlarni oyligini bermaslik, bu bir qanaqadir nima deydi, tepadagi rahbarlarni bir manfaatiga mos keladi bu narsa. Migrantlar iloji boricha bir zaif ushlab turish bu davlatni bir haligi rahbarlarni manfaatiga mos keladi.
Nega BBC O'zbek Koreyada urib qiynoqqa solingan o'quvchi haqida report qilmayapti deyishibdi. Bu yerda savollar jurnalistga emas, mutaxassisga berilyapti. Bahrom Ibrohimov sizga savol beryaptilar. Chetga borib ishlash uchun jahonda O'zbekiston nechinchi o'rinda? Afsuski, bu haqida hali hech qanday bir statistika ko'rmadim, ma'lumot ko'rmadim. Hali menimcha bu masala bo'yicha bir maxsus bir ilmiy tadqiqot yoki qandaydir hisobot e'lon qilinmagan, men ko'rmaganman migratsiya sohasidagi tadqiqot sifatida. Yana Botirjon Shermatov savol beryaptilar. Bular o'zlari yurist. Migrantlar orasida ijtimoiy so'rovlar o'tkazish rejalashtirilganmi? Katta ehtiyoj bor bunga. Migratsiyani o'rganishda yaxshi instrument, deyaptilar. Juda ham yaxshi savol beribdi. Bugun Botirjon Shermatov o'zi bilan bugun uchrashgan edik, tushlik paytida. Migratsiya bo'yicha Moskvadagi eng nomi chiqqan yuristlardan bittasi. Savoli juda ham yaxshi. Mana shu masalani ham hozir misol uchun men albatta bu ijtimoiy so'rovnoma o'tkazish bu juda ham qimmat loyiha. Bir ikki marta Shvetsiyada, Finlandiyada mana shu ijtimoiy so'rov o'tkazish uchun grant bir davlatdan shunaqa tenderda qatnashdim. Hozircha afsuski bunga hali yetarli bir mablag' topganim yo'q. Lekin bu albatta meni bir nima deydi bir hammani bir ilmiy ishi bir qanaqadir xohlab bir amalga oshirmoqchi bo'lgan har bitta tadqiqotchida bir orzusiga o'xshagan narsa bo'ladi. Men albatta xohlayman shu narsa mablag' topganimda shu narsani qilishga. Juda ham yaxshi savol bergan. Yana savol ketdi. Sherzod Sahobiddin savol beryaptilar. O'zbeklar ichida migratsiyaga intilish qanday? Bu juda ham kuchli va migratsiyaga intilish menimcha yaxshi. Migratsiya bu yaxshi narsa deb o'ylayman, chunki bu faqatgina misol uchun bu migrantlarni boshqa bitta davlat fuqarosi boshqa davlatga ishlagani borishi bu yaxshi narsa. Misol uchun bitta o'zbeklar emas, hatto shunday boy davlatlarda misol uchun Shvetsiya, misol uchun shvedlar Norvegiyaga ishlagani boradi, sababi Norvegiyada oyliklar baland. Germaniyaliklar Daniyaga boradi, sababi Daniyada ko'proq topadi. Fransuzlar Angliyaga boradi misol uchun. Bu bir xalqaro, bir global haliqa nima deydi? Tabiiy jarayon. Bu migratsiya yaxshi. Bu o'zbeklarni migratsiyaga intilishi menimcha yaxshi, chunki migratsiya bu nafaqat pul haqida, bu misol uchun. U migrant u davlatga borgandan keyin bir yangi bilimlar, o'zini dunyoqarashi o'zgaradi. Albatta o'zini bolalarini tarbiyalaydi misol uchun. Bu degani jamiyat atimizdagi savodxonlik, odamlar dunyoqarashi, ongi rivojlanadi. Bu degani ongi rivojlansa jamiyatimizda demokratik jarayonlar, misol uchun inson huquqlarini hurmat qilinishi, bu narsa tezroq amalga oshadi. Bu juda ham yaxshi migratsiya. Murodilla Tursunov so'rayaptilar, Rossiya hukumati Rossiyada ishlovchi muhojirlar uchun hujjatlarni nima uchun qiyinlashtirmoqda? Ta'kidlab o'tdim, bu masala menimcha Rossiya hukumati ikkita qanaqadir dilemma, bir qanaqadir muammo haligi narsani hisobga olish kerak. Bir tarafdan aholi migratsiyani bir tartibdan chiqib ketgan migrantlar kam bo'lish kerak deb hisoblaydi. Ikkinchi tarafdan Rossiyani iqtisodida arzon qulga o'xshagan bir bo'ysunuvchan ishchi kuchiga ehtiyoj katta. Rossiya hukumati nima qiladi? Ikkita manfaatni ham ikkita tarafdan bo'lib turgan bir talabni, bir kolliziya bu bir-biriga. U narsani nima tartibga solib, ikkita tarafni ham qoniqtirish kerak. Ish beruvchini ham, millatchi bo'lgan xalqni ham. Nima qiladi Rossiya? Qattiq qonunlari keltirib chiqargandan keyin migrantlar o'zidan o'zi bir migrantlarning armiyasi paydo bo'ladi. Noqonuniy migrantlarning armiyasi paydo bo'ladi. Bu degani ular deportatsiya qilish uchun va migrantlarni mana deport qilyapmiz deyish uchun, millatchilar uchun bir qanaqadir davlatni qanaqadir bitta bahonasi topiladi. Bir paytda o'zida ish beruvchi misol uchun arzon ishchi kuchiga ega bo'lgan talab ham qondiriladi, sababi noqonuniy maqomga ega bo'lgan ishchi hech qachon ish beruvchi bilan misol uchun huquqlarini talab qila olmaydi. Bu degani Rossiyada bu ataylab qilinadi bu narsa, chunki bu davlat siyosatiga, manfaatlarga mos keladi bu narsa. Odnoklassnikidagilar bizni o'qishadimi deyishibdi. Savollaringizni o'qib boryapmiz, faqat mavzuga aloqador emasligi uchun bularga eshittirmayapman, chunki ko'proq hujjat haqida savol beryapsizlar.
boyagi Eldorbek Xoliqov aytyaptiki, men Farg'ona shahar Chimyon qishlog'idanman. Inshaalloh 12-avgustda O'zbekistonda bo'laman, intervyuni kutib qolaman, deyaptilar. Rahmat. Siz bo'lasizmi o'sha paytda Farg'onada? 5-6-avgust kuni Farg'onada bo'laman. Dilfuza Rajabova savol beryaptilar. Assalomu alaykum Rustamjon. Shvetsiyadagi o'zbek migrantlar haqida nima deya olasiz? Oxirgi paytlarda Shvetsiya arab o'lkalaridan qochqinlarni qabul qilishdi. Shu o'rinda o'zbek muhojirlarida muammolarga duchor bo'lishyaptimi? Shvetsiyadagi migrantlar. Bu har xil, masalan, uchun migrantni huquqiy maqomiga bog'liq. Agar o'sha yerda bir qonuniy maqomga ega bo'lsa, ularda menimcha hech qanday unaqa katta bir sezilarli muammo bo'lmasa kerak. Albatta, ish topish, uy joy topish bu hamma uchun bir qanaqadir hamma duch keladigan muammo. Lekin agar ular noqonuniy maqomga ega bo'lib xizmat o'sha yerda ishlayotgan bo'lsa, albatta ularga qiyin, chunki doim nima deydi, tekshiruvdan qochib yurishga majbur bo'ladi. Lekin o'ylaymanki, baribir Rossiyadagi migrantlarimiz duch kelayotgan muammodan ularning muammosi kamroq deb hisoblayman, sababi u yoqda bir repressiv rejim yo'q. Shvetsiyada misol uchun migrantlarni huquq noqonuniy maqomga ega bo'lgan taqdirda ham, lekin ularga inson sifatida qaraladi. Balki bir qanaqadir bir qul sifatida emas, misol uchun. Shu bilan farq qiladi menimcha. Yana fikrlar bildirilyapti. Sizni gaplaringizni eshitib, Zoir Ochilov Nazarovich yozyaptilar. Kim qayerga borsa borsin, lekin qaysi millat o'zbek millati kabi xorzor bo'lib yurishibdi chet ellarda, deb o'zlarining fikrlarini yozyapti. Keling, mana shu fikrni ozgina tahlil qilamiz. Boshqa millatlar, masalan, o'zbekchalik qiynalyaptimi yo ularda ham qiyinchilik birdaymi? Mana shuni siz ko'pni ko'rgansiz. Yevropadagi hamma migrantlarning ahvoli bilan tanishsiz. Qolgan migrantlarning ham ahvoli shunday Rossiyadagidek og'irmi yo nisbatan tuzukmi? Agar G'arbiy Yevropa davlatlarini olayotgan bo'lsak, misol uchun mana hozir Gretsiyada Afg'onistondan, arab davlatlardan kelgan migrantlar bor. U yerda hamkasblarim bor. O'sha yerda migrantlar holatini o'rganyapti. U yerda ham misol uchun sharoitlar, misol uchun Gretsiyadagi o'sha migrantlar saqlanadigan lagerlarda ham ahvol juda ham yomon. Kichkina joyda juda ham ko'p migrantlar majburlab o'sha yerda saqlanadi, misol uchun. U yerda yashash sharoitlari, qorni yaxshi to'ymaydi, misol uchun. O'zbek migrantlardan ham bir qiynalgan, urushlardan qochgan migrantlar ham ko'p, misol uchun. Shuning uchun buni bir ilmiy tadqiqot natijalariga asoslanmasdan turib, men bir aniq bir to'g'ri javob bera olmayman. Sababi bu narsani qanchalik darajani ilmiy tarafdan tahlil qilish kerak bu narsani. Lekin bilaman, shu gapni aytganim bilan, lekin bu o'zbek migrantlarining Rossiyada qiyinchiliklarini men bir past baholaganim yo'q. Bu juda ham katta qiyinchiliklarga uchraydi biz xalqimiz Rossiyada. Agar migrantlarni intervyu qilganimda ham ko'raman, aytadi, bugun bitta migrant aytyapti, qirg'izlarni nisbatan biz o'zbek va tojik migrantlardan ko'ra ahvoli, sharoiti yaxshiroq. Menimcha Rossiyada eng ko'p ezilgan ikkita migrant qatlami bu o'zbek va tojik migrantlari deb men intervyularimda shu narsani ko'ryapman. Qiyinligini bilaman. Juda ham o'zbek migrantlarimizga rosa ham qiyin. Lekin boshqalarga tahlil qilish uchun men buning uchun ilmiy natijalarga ega bo'lishim kerak. Mana shuni nimasi davomi sifatida Sherzod Sahobiddin savol beryaptilar. Hozirgi fikringizni mantiqiy davomi. Migrantlarni ijtimoiy himoyaga olish yo'lida nima ishlar qilinyapti? Aynan O'zbekiston tomonidan. Juda ham yaxshi, aktual savol. Eslayman, 2014-yilda migrantlarimiz bir nima ularga nisbatan bir salbiy qarash bor edi. Ularda hatto bir dangasa deb atalishi ham atalgan o'sha paytda. Bu juda ham nima deydi, bu qahramonlar migrantlar men uchun. Ularni dangasa deyish juda ham noto'g'ri narsa. Bu fikrga qo'shilmayman. Mana prezident Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin davlatni mana nisbatan asta-sekin e'tibori, misol uchun, kuchayib migrantlarni va nihoyat ularni biz O'zbekiston uchun qanchalik foydaliligi bir paytda o'zida O'zbekistonda O'zbekiston hukumatimiz mana prezident darajasida mana o'zi aytib o'tdi,
biz agar ichki ahvoli yaxshi qilganimizda migrantlarimiz bunchalik ketmas edi. Mana bu juda ham katta O'zbekistonda katta davlat darajasida bu masala muhimligi tan olindi. Mana fondlar ochilyapti har xil. Umid qilaman, bu boshlanish qadami deb o'ylayman davlatimiz tomonidan qo'yilgan. Qancha migrantlar huquqlarini himoya qilish uchun qancha chora ko'rsa shuncha kam deb o'ylayman. Iskandar Muxtorov savol beryapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rossiyada oddiy ishchilarning huquqi poymol bo'lib, ko'pincha og'ir ahvolda qolishadi. O'zbekistonda huquqini talab qila olmagan, albatta, chetda yanada qiyin. Ushbulardan kelib chiqib, kamyob blogerlar bilan, masalan, vatandosh bilan birga ko'pchilik bo'lib, o'zbekning obro'yini ko'tarish uchun nimalar qilsa bo'ladi, deydilar. Bu juda ham bir katta bir loyiha, misol uchun bu narsa bir qanaqadir oson savol emas. Misol uchun bitta bir qanaqadir hozir qanday javob berishga o'zim ham hayronman bu savolga. Lekin muhim savol berilgan bu o'zbek millatini bir obro'yini ko'tarish haqida. Albatta bu narsa birinchi o'rinda masshtabi juda ham katta. Bu elchixonamiz faol bo'lishi kerak. O'zbekistonda o'zida misol uchun migrantlar ketishdan oldin ularda huquqiy madaniyati bilan bir shug'ullanib ularni huquqlarini o'rgatish kerak. Mana Botirjon Shermatov bugun intervyu qilib gaplashdik. Qanaqadir bir O'zbekistonda o'sha yerda bir loyihalarni amalga oshirishni boshlabdi misol uchun. Bu juda ham yaxshi. Juda ham ko'p tarafdan bu masalaga yondashish kerak. Bitta chora bilan bitmaydi bu masala. Siz olimsiz-ku, nimaga o'rganmayapsiz, deyapti Zoir Ochilov. Olimlar hamma savolga agar yechim topsa, menimcha unda hayot juda yaxshi bo'lardi. Olimlar ham hamma qatori oddiy inson. Biz olimlar, biz qachon olim bo'lamiz? Sizlardan eshitib, sizlardan misol uchun fikrlaringizni eshitib turib, biz o'sha narsani hayotga muammolar ko'tarib chiqamiz. Aslida xalqimiz olim. Biz o'shalardan o'rganib turib, shu muammolarni yozamiz. Bugungi mavzumiz mehnat muhojirlarini, o'sha dunyo bo'yicha ishlayotgan migrantlarning hayoti muammolari bo'yicha tadqiqotchi olim bilan suhbatlashyapmiz. Bu kishi Yevropada bir qator universitetlarda tadqiqotchilik ishlarini qiladilar. Yosh bo'lsalar ham akademik unvoniga ega bo'lganlar. So'rashibdi suhbatni, keyingi qo'shilganlar suhbat nima haqida, bular kim deb so'rashibdi, o'shalarga tanishtirib eslatib o'tdim. Yana savollarda davom etamiz. Qolganlar fikrlarini aytishyapti. Rahmat intervyu uchun juda yaxshi deb Zoirjon aytdilar. Hamma sizga salomlarini yo'llashyapti. Xor bo'lish odamni o'ziga bog'liq deyishdi. Kim xor bo'layotgan bo'lsa, u o'zini huquqini o'zi iroda qilolmaydigan odam deydi. Qarang, mana shu bu yigitni gapini analiz ozgina tahlil qilaylikda, o'sha haq huquqini himoya qilolmayotganlar, o'sha qiyin vaziyatga tushib qolayotganlar, sizningcha rostdan ham o'sha o'zida ozgina harakat ham yo'qmi deb o'ylaysizmi? Chunki masalan, begona yurtga kelgandan keyin haq huquqini baribir bilishga, qonunlarini ozgina tilini o'rganishga intilish kerakmi? Xuddi shu savol 17-asrda Angliyada kambag'allik haqida debat bo'lgan. Aytganki, bitta guruh aytganki, kambag'al odam kambag'al bo'lishi bu o'zi sababchi, sababi o'zidan kelsa degan. Bir taraf aytganki, bunga jamiyat, davlat aybdor, chunki o'sha fuqaro soliq to'lagandan keyin, o'sha fuqaro davlatni saylaganidan keyin bu davlatning vazifasi deydi. Xuddi bu misol uchun muammoga individual yoki strukturaviy tomondan yondashish misol uchun. Buni bu debatni hali oxiri ham yo'q. Lekin men har bitta odamning o'zining shaxsiy fikri bo'ladi. Lekin menimcha bu migratsiya bir shunaqa bir davlatni bir e'tiborini talab qiladigan narsa. Menimcha bu masalani bu davlat darajasida hal qiladigan narsa. Bitta odamni ayblash noto'g'ri deb o'ylayman. Men hech qachon bitta individualga ayb qo'ymayman. Bu bir misol uchun biz bu davlatning vazifasi deb hisoblayman. Fuqarolarni misol uchun ularning huquqiy madaniyatini misol uchun maktabdan boshlab, bog'chadan boshlab turib, bu kollej, mana hozir biz kollejlar yopilyapti, to'g'ri, lekin maktabdan bularni bir inson huquqlari haqida bu ongiga yetkazish, bu ta'lim tizimiga kirgizish bu davlatning vazifasi deb hisoblayman. Bitta shaxsni men hech qachon ayblamagan bo'lardim.
Vaqtimiz oxirlab boryapti. Sizga shu oxirgi savolni bermoqchiman. Mana shuncha tadqiqotlar qilib boryapsiz, o'rganyapsiz muammolarni, odamlar bilan suhbatlashib, ularning fikri, xulosalari hammasini jamlab, oxir oqibatda bu nima qilinadi? Natija nima bilan tugaydi? Xudo xohlasa, hozirgi shu kunlarda kitob yozyapman o'zbek migrantlarini Rossiyadagi huquqiy adaptatsiyasi, huquqiy madaniyat haqida. Shu yil dekabrgacha tamomlab turib, University of California Press, o'sha Kaliforniya universiteti nashriyoti bor. Shunga topshiraman. Xudo xohlasa, keyingi yilda shu meni ilmiy ish natijalarim bitta kitobda hammasi natijalarim jam bo'lib chiqadi. Maqsadim shu kitobimni rus tiliga, o'zbek tiliga tarjima qilib turib, o'sha bir shu migratsiya haqida qonun qaror qabul qiladigan bir yuqori darajadagi rahbarlarimga o'zimning ilmiy ishlarimni, takliflarimni yubormoqchiman kitobim asosida. Qanchalik ta'sir qiladi, qanchalik impakti bor buni, buni vaqt ko'rsatadi. Hozir aytish qiyin. Katta rahmat tashrifingiz uchun, fikrlaringiz, vaqtingiz ajratganingiz uchun katta rahmat. Sizlar bilan BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayot bo'ldi. Suhbatdoshimiz esa yosh akademik Rustamjon O'rinboyev. Yanagi dasturlarimiz orqali ko'rishguncha salomat bo'ling. Katta rahmat savollaringiz uchun.